o'ynayotgan o'yin ham muxlislarni juda ham bir qanoatlantirmayotgan ham edi. Shuning uchun muxlislar kutgan voqea ro'y berdi desak ham bo'ladi. Samvel Babayan o'ziga yuklatilgan asosiy vazifani bajardi. Navbahorni chempionlik uchun kurashga qaytardi. Chempionlar ligasida play-off bosqichigacha olib chiqa oldi. Buni olib qaraganda juda katta ishni qildi. Lekin Superligada hozir raqobat juda ham kuchayib ketgan va aynan mana shu raqobatda jamoani chempion qilishga biroz qiynalmoqda. Mas'uliyatli o'yinda va bahsli vaziyatlar kamroq uchraydi degan umiddamiz. Asosiy tarkib vakili Odiljon Hamrobekov esa sariq kartochkalar soni 4 ta yetganligi tufayli bugun 2017-yildan buyon Navbahor bu stadionda mag'lubiyatga uchramay kelmoqda va qani ko'ramiz, bugun ham mana shu seriya davom etarmikan. Bolada Chogadzening texnikasini yaxshi bilamiz. Ajoyib pas va hozir yaxshi imkoniyat yuzaga kelmoqda Jiyanovda va uni to'p uzatib yubordi. Zarba va gol! Navbahor tezkor gol urib uchrashuvda hisobni ochmoqda. Nikabadze. Ajoyib start Navbahor jamoasidan. Qani ko'ramiz. Takroriy lavha namoyish etilsa. Mana takroriy lavha, qadrli do'stlar. Ajoyib pas. Jiyanov ham zo'r ochildi va himoyada bu yerda Golbandan oson o'tib ketdi tezlikda. Golban chalg'ib qoldi. Golbanni chalg'itishdi desak ham bo'ladi. Zo'r qarshi hujum. Jiyanovga assist. Nikabadzega gol. Lekin undan oldinga pasni ham albatta alohida e'tirof etish kerak. Nasrullayev cross tayyorlayapti va mana pas. Va hozir yaxshi imkoniyat, zarba va gol! Bobur Abduxoliqov raqib himoyachilarining sovg'asini jon-jon deb qabul qildi va uchrashuvda hisobni tenglashtirmoqda. Markaziy himoyachilar xatosi. Albatta bu yerda bu uzatmaga tayyor turmagan Navbahor himoyachisi kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Va mana o'sha vaziyat Ivanovichdan sovg'a. Lekin birorta gol ura olishmadi. Va yana ochko yo'qotishdi. Undan oldin esa vaholanki jamoa chempionlik uchun raqobatchilardan yana biri Neftchini mag'lubiyatga uchratishga muvaffaq bo'lgan edi. Yaxshi ko'ramiz. Hozir xato, pozitsiya 5 bo'sh qoldirildi va bundan foydalanib qolishlar mumkin. Yaxshi uzatma va zarba, gol! Yana gol Navbahordan va Farrux Safiyev golni nishonlamayapti, uzr so'rayapti muxlislardan. Lekin Nasaf himoyasi bu safar ham pand berib qo'ymoqda. Nafaqat pand beryapti, Navbahorni ham albatta maqtash kerak. Navbahor futbolchilari ham bo'sh zonalarni a'lo darajada topa olishyapti va undan maksimal darajada foydalana olishmoqda. Safiyev deyarli bo'sh qolgan darvozani ishg'ol etdi va shunga majbur qildi Navbahor futbolchilarining uzatmasi. Takroran ko'ramiz. O'ng qanot mana bo'sh qoldirildi. O'sha bo'sh zona ochiq qolgandan unumli foydalanib qoldi Navbahor futbolchilari. Ajoyib pas mana bu yerda. Nikabadze yiqilib tushdi. Aynan Nikabadzeni qo'riqlayman degan futbolchilar chalg'ib qolishdi. Nikabadzening oyog'iga to'p tekkan ham ekan. Va hozir assist ham nozilishi mumkin uning hisobiga. Bu yerda aynan Murodbek Rahmatovning oyog'iga zarba berib yuborgan ekan Nikabadze. Lekin to'pga ham tegindimikin? Shunisini ham ko'rishadi hozir VAR'dagi hakamlar uchun. Anchagina qiyin vaziyat. Ana mana shunaqa bahsli vaziyatlar kamroq bo'lsin degandim, yo'q. Bo'ldi. Baribir bo'ldi mana shunday bahsli vaziyat. Va bo'lib ham golli vaziyatda, gol urilgan vaziyatda bo'lmoqda. Akmal Mazgavoy sariq kartochka oldi hakamga bildirgan e'tirozlari uchun. Hakam bilan bahslashgani uchun. Qani ko'ramiz. VAR'dagilar cho'zib yuborishdi, chunki menimcha ularga hozir biroz qiyin bo'layapti. To'qnashuv bo'lgan, lekin bu fault sifatida qayd etilmadi. Ochiqchasiga fault. Biroz oldin demak ko'rsatilmagan shekilli. Va hisob tenglashmoqda 2-2. Takroriy lavha ko'rsatilayotgan paytda biroz chalg'ib qoldim va Bobur Abduxoliqov dublga erishmoqda. Qoyil ochilib ketdi Boburning o'yini ham. Lokomotivga qarshi uchrashuvdagi uning hat-trigini hamkasbim Orif Tolib bilan birgalikda sharhlab borgan edik. Nima bo'ldi? Hozir VAR ishga tushganga o'xshayapti. Vaziyatni
video assistent referee tizimidagi hakamlar kuzatishmoqda. Shu bo'lardi. Demak, Muhiddinov to'pni uzatgan, ikkinchi qavatga. Yo'q, bu yerda faul menimcha yo'q. Ikkinchi qavatda kurashda ko'rmay qoldim, to'g'risi. Mana pas. Aynan Boburga to'p kelib tushdi. Qo'l bilan o'ynaldi deyapti Farruh Safiyev. Qani? Yo'q, bu yerda ko'rinmadi. Ro'zg'ul Berdiyevning bunga reaksiyasi. Standart vaziyatdan hisobni tenglashtirib olgan edi Nasal. Abduxoliqovning qo'liga to'p tekkanga o'xshayapti. Chunki aynan u hakam bilan tortishmoqda. Abdurashid Xudoybergenovdan. Va hozir gol bekor qilinadi katta ehtimol bilan. Ha, qadrli do'stlar, zo'r uchrashuv, bahslar vaziyatlarga boy bo'layotgan uchrashuv. Va gol bekor qilinmoqda. Muhiddinov va ajoyib pas Muhiddinovdan. Birga bir vaziyat, zarba va gol! Super pas, super ijro va albatta bu yerda Nasrullayevga ham, uning sovuqqonligiga ham qoyil qolish kerak. 2-2. Endi bu biroz oldin Navbahor xuddi mana shunday chiroyli hujum tashkil etganda long ball bilan bittada bo'sh zonaga to'p yetkazib berilganda xuddi shunday tarzda endi Nasaf Navbahorni jazolamoqda. Muhiddinovga bravo. Gol ham zo'r albatta, lekin goldan assist bu safar menimcha chiroyliroq chiqdi. Xo'sh, takroran ko'ramiz, qarang. Shedevr pas. Bravo, vash, Nasrullayevdan qoyil. U ham lekin zo'r hozir harakat qilgan edi. Darvozabon shundoqqina bo'ydan parashyut usulida tashlab qo'ya qoldi. Lekin bilmadim, baribir menga assist chiroyliroqdek tuyulyapti. Gol ham chiroyli, shubhasiz. Bahslasha oladi gol ham, assist ham bir-biri bilan kim chiroyliligi borasida. Bizim menimcha bo'ldi bu yog'iga o'yinni davom ettira olmaydiganga o'xshamoqda. Lekin biror boshqa futbolchi markaziy hujum vazifasini bajarib beradimi? Nasrullayev hamda Haq Nazariy o'rtasida to'qnashuv bo'lgan ekan. Navbahorda o'zgarish bo'ladi. Demak, zaxiradan Jamshid Boltaboyev maydonga tushishga hozirlik ko'rmoqda. Bo'ldi. Birinchi bo'lim o'z yakuniga yetdi, qadrli va u super darajada o'tmoqda. 4-ta gol, aslida 5-ta edi, bittasi hisobga olinmadi. Bundan tashqari qanday bahsli vaziyatlar va yuqori temp. Demak, 2-2 hisobi bilan ikkinchi bo'limda boshlaymiz. Hakam qushdagi chalindi. Voo, kerakmidi hozir shu? Shu kerakmidi, Azimjon Ahmedov. Kenjaboyevdan uzr so'ramoqda Azimjon Ahmedov. Var hozir ko'rib chiqishi mumkin bu vaziyatni. Qani ko'ramiz. Yo'q, juda qizilga tortmas ekan, chunki agar butsasini tak qismi bilan mana bu yerda olib qochib qolgan ekan, sal qolgan ekan, lekin qarang, to'g'ridan to'g'ri qizilga bu hozir sabab bo'lishi mumkin edi. Yaxshi o'z vaqtida reaksiya ko'rsatdi Azimjon Ahmedov, oyog'ini birdan pastga tushirib qoldi. Orqaroqqa to'pni uzatdi, kuchliroq bo'lib ketdi pas. To'p chiqib ketmoqda. Va to'qnashuv ham bo'ldi jarima maydoni ichida. Filip Ivanovich Igor Golbin bilan yakka kurashda yiqitdi, ammo hakam emas. Ikkalasi ham bir-birini libosini ushlab olgan. Ikkalasi ham nohaq ekan, aslini olib qaraganda. Birinchi qoida buzishni Filip Ivanovich boshlagan ekan. Lekin qarang, mana bu yerda zarba ham beryapti. Ha, hozir penaltiga asos topildi, qadrli do'stlar. Atayin jim turdim, eshitdingiz.
va hakam penalti belgilamoqchi. Chunki birinchi taymda ikkita hakamning o'sha Vardagi hakamlarning qarori Nasafning zarariga chiqarilgan qarorlar bo'lgan. Va qarang. Abduvohid Ne'matov tepadigan bo'lyapti penaltini. Mana bu shubhasiz tarixiy voqea qadrli do'stlar, terma jamoaning ikkita asosiy darvozabonlari o'rtasidagi haqiqiy duel bo'ladi endi. Mana bo'lmasa. Bu bir tarafdan Ne'matovdan o'ziga xos bir zarba ham bo'ladi O'tkir Yusupovga. Qani ko'ramiz. Kim kuchliligini mana endi hozir mana shu vaziyat bizga ko'rsatib beradi. Ruxsat berildi. Zarba va gol! Abduvohid Ne'matov. 3-2 Nasaf oldinda. Voqealar rivoji bunday olishini umuman kutmagan edim. Mana bu haqiqiy tarixiy voqea qadrli do'stlar. Men eslay olmayman. Darvozabon kelib penaltidan gol urgandi. Hech qanaqa imkoniyat qoldirmadi. Umuman to'p yo'nalishini topa olmagan edi Yusupov. Ne'matov o'rgangan shekilli Yusupov ko'proq qayerga otilishini. Qo'l. Gol urganlar. Hozir qatoriga Abduvohid Ne'matov ismi yozilganini ko'rib ko'pchilik birinchi qaraganda avtogol bo'lsa kerak deb o'ylasa kerak. Ya'ni o'yinni ko'rmasdan turib unga majbur qilyapti chunki Navbahor hozir yaxshi ko'rinadi va sal qoldi hozir mana bu yerda to'pga o'ynadi. To'pga o'ynadi adashmasam Abdurahmatov. Lekin penaltiga hozir sal qoldi bu sabab bo'lib qolishiga. Bu patkat hozir jarima maydoni ichida o'ta qaltis qaror bo'ldi. Takroran ko'ramiz. Ofsayt yo'q. Yo'q, to'p o'ynadi. To'p o'ynadi menimcha Abdurahmatov. Murabbiylari VAR ko'rsin deyishyapti vaziyatni. Endi baribir to'pga teginganga o'xshayapti. Balki raqib oyog'iga tepib, keyin to'pga tegingan bo'lishi mumkin Abdurahmatov, lekin hakamlar qarori o'zgarmadi. To'p yetkazildi. Ajoyib pas, zarba va biroz aniqlik yetishmayapti. Akramov. Bu esa biroz oldingi epizod. Akramov bitta teginishda endi zarba berishiga to'g'ri kelib qoldi. Haqiqatan yomon chiqmadi urinish. Yozgina aniqlik yetishmadi xolos. Va Abdurashid Xudoyberganov o'z qushdagini chalmoqda va super to'qnashuv o'z yakuniga yetyapti qadrli do'stlar. Ha. O'z anonsiga mos o'yinni namoyish etib berdi bugun ikki jamoa vakillari. Chindan ham voqealarga boy dramatik uchrashuv guvohiga aylandik va unda Nasaf irodali g'alabani qo'lga kiritmoqda. Va unda albatta esda qolarli voqealar ham ko'p bo'ldi. Ikki jamoaga ham rahmat. Nasaf g'alaba qozondi, chiroyli g'alaba qozondi va haqli edi, lekin Navbahorga ham rahmat. Navbahor ham bugun zo'r o'ynadi. Navbahor har qalay o'sha Andijon bilan bo'lgan uchrashuvdan to'g'ri xulosa chiqarganligini o'z o'yini bilan ko'rsatdi. Shunday o'ynashda davom etsa Navbahor har qalay hali g'alabalarni ko'p qo'lga kiritadi. Mana shunaqa qo'rqmasdan hujumkor o'ynay oladi Navbahor. Shunday ekan hali Navbahor kurashda davom etadi chempionlik uchun. Biroq Nasafning endi imkoniyatlari anchagina oshdi chempionlik poygasida chunki ta'qibchilar bilan farqni 3 ochkogacha yetkazib bormoqda. Lekin ko'ramiz hali ikkinchi davrada bizni nimalar kutayotgan ekan. Qadrli do'stlar, ana mana shu palada sizlar bilan xayrlashamiz. Ertaga ham yana bitta o'yin bor, uni ham albatta o'tkazib yubormang deb qolaman. Ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.